Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun super mega chegirmaga albatta Malibu Premier avtomobilimiz tushgan. Bu avtomobilga maksimum eng zo'r komplekt bilan propan установка qilib beryapmiz. Скоростной форсунка lar bilan. Bu форсунка ni afzallik tomoni motorga maksimum zo'r qilib давление ni, ya'ni propan sachib beradi va yurishi zo'r bo'ladi. Специально mana shu motorga чётко давление yetkazib beradigan reduktor albatta XP bo'ladi, adashib qolmanglar. Va bunga eng kam foizga yoqib beradigan blogimiz albatta Alex blokidan foydalanyapmiz. Kimgadir mana shu установка lar narx-navoz qiziq bo'lsa, Sirdaryo metangizga obuna bo'lgan bo'lsa, super mega chegirma narxida propan va metan установка qilib beramiz. Qaytarib o'tamiz, har bir jihozni qo'lingizga ushlab ko'rsatamiz. Ya'ni bizda yolg'on umuman yo'q. Qaysi запчасть qayerdan chiqqanini точно sini aytamiz, ma'qul kelsa, установка qilib beramiz. Ya'ni oldi qo'yilgan jihozga 100% 1 yil kafolat beramiz, balonga servis tomonidan 10 yil beradi. Tanlovda adashmaymiz. Bu videoni barcha Malibuchilarga yuborib qo'ying va propan qo'ymoqchi bo'lganlar. Pastda raqam qoldiramiz.